Bismillahirrohmanirrohim. Eshitish ziynati. Gapirish uchun avval eshitish kerak. Gapirish manziliga eshitish yo'lidan ket. Jaloliddin Rumiy. Birovni eshitishni bilmagan, eshittirishni ham bilmaydi. Aristotel. Majlisda orif bo'l, kalomni tingla. Boshqalar ikki so'zlasa, sen bir so'zla. Qo'lingdan kelgancha yaxshilik ayla. Yomonlik qilib ko'ngil og'ritma. Karaja o'g'lon. Gapirish bir ehtiyoj esa, eshitmoq bir san'atdir. Goethe. Chiroyli gapirish, go'zal nutq haqida faqatgina maqtovlar aytilgan dunyoda eshitishning bir ziynat ekanini zikr qilib sizni taajjubga solganimni bilaman. Yetarlicha eshitilmaganidan xafa bo'lgan yoshlar bilan ko'rishganimdan beri tinglovchi bo'lishning, boshqalarni tinglashni bilishning juda muhim xususiyat ekaniga ishona boshladim. Yaxshi eshituvchi qanday bo'ladi? U o'zi nima? Yaxshi tinglovchi bo'lish ongida darhol beriladigan javoblarni tayyorlamaydigan, darrov nasihatga o'tmaydigan, tanqid qilmaydigan, qoralamaydigan, biroq tushunishga harakat qiladigan va munosib javob beradigan. Qarshimizdagining borligini ko'rishimizni bildiruvchi nigoh bilan yondashish demakdir. Suhbatdoshingizga sizni ko'ryapman, borsiz va siz aytgan hamma gapni eshitib sizni sezib turibman degan ishorani berishdir. Yaxshi tinglovchi bo'lishimiz uchun Joellan Dimitrius shunday maslahat beradi. Odamlarning gapini bo'lmang. Odamlarni tushunishga harakat qiling. Empatik bo'ling. Ularni ayblamang. Tortishmang yoki himoya qilmang. O'zingizga qulay jismoniy masofani saqlang. Diqqatli bo'ling, ammo lol bo'lib eshitmang. Badaningiz tili nutqingizni bemalol ifoda qilishga to'sqinlik qilmasin. Bunga izn bermang. O'zingiz haqingizda gapiring, biroq darhol samimiy bo'lmang. Suhbatdoshning mavzudan tashqaridagi gaplariga e'tibor qilmang. Bor vujudingiz bilan tinglang. Aytganimdek, odatda yaxshi tinglovchi bo'lish haqida ko'p gapirilmaydi. Biror do'stimiz, ota-onamiz, ustozlarimiz haqida gapirayotganimizda zo'r gapiradi, yaxshi tushuntiradi degan gaplarni aytamiz-u, ammo meni shunaqangi yaxshi tinglaydi, eshitadiki demaymiz. Bunday holat uchun aytadigan misollarimiz juda kam. Ta'lim seminarlarimga qatnashgan ayollardan ko'pincha yonida o'zingizni yaxshi his qiladigan kishingiz kim deb so'rayman. Berilgan javoblarda juda ko'p xonimlar qalbidan joy olgan kishisi haqida men bilan suhbat qiladi, meni eshitadi deb hikoya qiladi. Kimdir tomonidan eshitilish, ko'zlarimizning suhbatdoshimizning ko'zida bo'lishi qarshimizdagi insonning o'zini qadrli, kerakli his qilishiga sabab bo'ladi. Bir insonni ich-ichimizdan samimiy tinglash o'sha insonga vaqt va e'tiborimizni sovg'a qilish deganidir. Odamlar uni tushunishini istagan har bir inson boshqalarni ham tushunishga harakat qilish kerak. Tinglash haqida o'ylaganimda litseydagi o'qituvchimizning odamlarning diniy masalalarni tinglashi va talqin etishi borasida keltirgan misoli esiga tushadi. Juma namozini ado qilish uchun musulmonlar masjidga kelishibdi. Namozning ilk sunnati ado qilingandan keyin imom xutba o'qish uchun minbarga chiqibdi va jamoatga tahoratni buzadigan amallar haqida va'z qila boshlabdi. Masala esda qolishi uchun turli misollar keltiribdi. Masalan, ertalab eshagingiz bilan yo'lga chiqdingiz. Peshin vaqtiga yaqin bir daraxtning ostida to'xtadingiz. Eshagingizni daraxtga bog'ladingiz. Biroz dam olib ovqatlandingiz. Qaylula uyqusidan keyin yana yo'lga tushaman deb dilingizga tugdingiz. Daraxtning ostiga yotdingiz. Keyin peshin namozini o'qiyman dedingiz. Deb tushuntirayotganingizda jamoatdan bir kishining ko'zi sekin-asta yumila boshlabdi. Imom va'zni davom etibdi. Uyg'onib qarasangiz, eshagingiz bog'lagan joyingizda yo'q. Uni topa olmadingiz. Suv idishlaringiz ham eshakning ustida edi. Siz tahorat qilmoqchi edingiz.
Endi nima qilaman deb xavotirlana boshladingiz. Namozni ham o'tkazib yubormay dedingiz. Atrofga qarab biror ariq, imroq ham ko'rmadingiz. Xo'sh, nima qilishingiz kerak? Albatta tayammum bilan tahoratingizni olib namozni o'qishingiz kerak. Imom hayajon bilan masalani anglatar ekan, haligi odam mudrashda davom etibdi. Imom, tayammum tahorati bilan namozingizni oxirgi rakatini o'qiyapsiz. Deyarli namoz tugayapti. Degan joyida haligi mudragan kishi uyg'onibdi. Imom qat'iy qilib debdiki, birdan eshakning hangraganini eshitdingiz. Bu ovozni eshitsangiz nima bo'ladi? Albatta eshak hangragan on tahoratingiz buziladi. Shuning uchun namoz ham buziladi. Haligi odam quloqlariga ishonmabdi. Chunki bunday ma'lumotni ilk marotaba eshitishi ekanda. Biroq domla qayta urg'u berib, eshakning hangrashi tahoratni buzadi degani sababli juma namozidan chiqiboq ko'rishgan tanishlariga o'rgangan yangi ma'lumotini og'zini to'ldirib aytib beribdi. Bizning ham holimiz yaxshi bir tinglovchi emasligimiz juma namozidagi xutbani tinglayotib uxlab qolgan odamga o'xshaydi. Litseyda darslarini sukunat, huzur bilan tinglaydigan bir ustozim bor edi. Darsini yaxshi tinglaydigan bir necha talabadan biri edim. Unga hurmatim cheksiz edi. Sinfga qarab ko'p takrorlaydigan, o'zingiz eshitmaganga yarasha hech bo'lmasa eshitayotganlarga to'sqinlik qilmang degan jumlasi ichimni jiz ettirgandi. Albatta biror narsani tinglovchilarning darajasi, yoshi va tajribasiga mos keladigan tarzda tushuntirish mahoratdir. Biroq bugungi signallar ko'p bo'lgan dunyoda kimnidir chinakamiga tinglash juda qiyin tuyuladi. Unutmang, har bir inson bir kitobdir. Diqqat va xohish bilan eshitgan har bir inson bizga o'zini o'qitadi. Eshitish hayotni va o'zimizni kashf qilishdir. Albatta o'z-o'zini kashf qilish boshqalarni ham, o'zingizni ham tinglash orqali bo'ladi. Odamlar o'zlarini qanchalik tinglaydilar? Sizningcha o'zidan qochish uchun tez bahona topadigan va ichki ovozini o'chirishga harakat qiladigan odam boshqalarning gaplarini diqqat bilan tinglay oladimi? Inson tinglashdan avvalo o'zidan boshlash kerak. Keyin koinotning ovoziga quloq tutishi lozim. Bir o'ylab ko'ring. Tez o'tib ketayotgan va shovqin bilan qoplangan koinotning ichida bir qushning ovozini, barglarning shitirlashini, shamolning kelib ketishini, bolalarning chug'ur-chug'urini qanchalik eshitasiz? Endi eshitganlaringiz zehningiz va qalbingizdan qanday joy oladi? Siz har doim anglatmoq istagan odammisiz? Yoki yaxshi eshituvchi bo'lishga intilasizmi? Unutmang, bu hayotda tinglaganingiz qadar tinglanasiz. Bir zarif so'z. Bir guruh alpinistlar cho'qqiga chiqishga qaror qilishdi. Ularning biri duduq ekan. Kerakli anjomlarni hozirlab, tepaga chiqishga tayyor bo'lganlarida duduq alpinist cho deya boshlabdi. Qolgan alpinistlar tepaga chiqqanda aytasan deb uni eshitishni istamadilar. Ming mashaqqatlar bilan bir amallab cho'qqiga chiqibdilar. Shunda alpinistlar duduq sheriklariga qarab, nima demoqchi eding, endi ayt dedilar. Duduq alpinist cho dirlarini pastda qoldirdik debdi. Attang. Chodirlarsiz bo'lmaydi, orqaga qaytdik deb pastga tushishga hozirlanibdilar. Shunda duduq alpinist ha deya boshladi. Pastga tushganda aytarsan dedilar. Yana mashaqqat bilan pastga tushdilar. Qolgan alpinistlar duduq do'stlariga qarab, ana endi gapir dedilar. Duduq esa hazillashdim debdi.